Assalomu alaykum aziz do'stlar. Xabaringizda bor, biz bundan oldin Richard Bransonni biznesdan va hayotda beriladigan insightlari haqida gaplashgandik. Bugun endi bu videomizning ikkinchi qismini olishga qaror qildik. Ushbu qismimizda siz umuman Richard Bransonni biznes qilishda qanaqa tavsiyalar beradi? Ya'ni nimaga e'tibor berish kerak biznesda muvaffaqiyatli bo'lish uchun? Aytib o'tganimizdek, bu Richard Bransonni disruptive entrepreneur deydi. Ya'ni biror bir sohaga kirsa, bu yengilik bilan, yangi g'oyalar bilan kiradiki, ishlab turgan bizneslarni ishlash usulidan boshqacha usullarda kirib keladi. Va bu narsa uni muvaffaqiyatli bo'lishga yordam beradi. Bilamizki, Virgin Group of Companies bor, ya'ni Virgin kompaniyasi va u kompaniyani ostida bir nechta Virgin ismli har xil sohadagi kompaniyalar bor. Richard Branson bir necha yil avval Virgin Mobile degan kompaniyaga asos solgan. Virgin Mobile bu mobil aloqa operatori hisoblanadi, Angliyada ishi boshlagan va juda ham ko'p mamlakatlarda hozir faoliyat yuritadi. Bu kompaniyani asos solganda Richard Branson aytadiki, ishlab turgan kompaniyalarni, ya'ni mobil operatorlarda bo'ladigan muammolardan biri, siz ularga agar murojaat qilsangiz, biror bir xizmat yuzasidan, biror bir savol yuzasidan ularga murojaat qilganingizda siz ularni kutib turishingiz, operatorni juda ham ko'p vaqt kutib turishingiz kerak deydi. Ya'ni misol uchun faraz qiling, bizda ham hozir ko'p tashkilotlarda bo'ladigan narsa, siz telefon qilasiz, ya'ni avtoatvechga aytadiki, siz deydi, 15-o'rindasiz, kutib turing deydi. Kutasiz, 3-chi, 2-chi, 1-chiga kelganingizda nima bo'ladi? Uzilib qoladi. Yarim soat vaqtingiz bekor ketgan bo'ladi. Xuddi shu deydi. O'sha paytda boshqa mobil aloqa operatorlarida bu narsa muammo bo'lar deydi. Biz nima qildik deydi? Bu sohaga kirib kelganimizdan keyin umuman bu sohani o'zgartirib yubordik deydi. Nima qildik? Men deydi, shu aynan xizmat ko'rsatishga katta e'tibor berdim. Bizaga agar mijozlar telefon qiladigan bo'lsa, avto ответчик etardi deydi. Sizga deydi, qo'ng'irog'ingiz 3 minutda javob beriladi. Agar 3 minutdan o'tib ketsa deydi, biz sizga pul beramiz deydi. Endi deydi, ilgari mijozlar telefon qilsa, qaniydi tezroq javob bersaydi degan mijozlar deydi, endi nima bo'ldi? Telefon qilganda qaniydi javob bermasaydi degan holatga tushdi deydi. Ya'ni nima qildik? Bu sohani umuman o'zgartirib yubordik deydi. Endi siz ham o'ylab ko'ring, sizni sohangizda, biznes qiladigan sohangizda raqobatchilaringizdan nimangiz bilan farq qilasiz? Qanday yangi g'oyalar bilan, yangi innovatsion fikrlar bilan, yondashuv bilan kirib kelgansizki, bozorga siz raqobatchilarga qaraganda ustunlikka egasiz? Richard Bransonni yana beradigan tavsiyalardan biri bu muvaffaqiyatsizlikdan to'g'ri dars chiqarish va yiqilgan joyda qop ketmaslik. Ya'ni aytadiki, biznes qilishda deydi, har xil holat bo'ladi. Hayotda deydi, ba'zi holatlarda siz muvaffaqiyatli bo'lasiz, ba'zi holatlarda siz muvaffaqiyatsizlikka uchraysiz. Bu tabiiy holat deydi, lekin juda ham muhim bo'lgan narsa muvaffaqiyatli tadbirkor nima bo'ladi? Yiqilgan joyda o'rnidan turib, to'g'ri dars chiqarib, keyingi bizneslarda o'sha xatoni qilmaslikka qaror qiladi deydi. 1994-yilda Virgin kompaniyasi, Richard Branson Virgin Cola degan brendga asos solgan. Virgin Cola dunyoga mashhur bo'lgan Coca-Cola va Pepsi kompaniyalari bilan raqobatlashishni boshlagan. Va biz bilamizki, Coca-Cola va Pepsi butun dunyoda global brendlarga aylangan va ularni marketing strategiyasi, umuman distributsiyasi, ya'ni kompaniyalar bilan ishlash shartnomalari juda yaxshi yo'lga qo'yilganligi uchun afsuski, Virgin Cola bozordan chiqib ketishga majbur bo'lgan. Bizning xodimlarimiz hech qachon biz xohlagan narsani qilishmaydi, faqatgina biz nazorat qiladigan va baholaydigan narsani qilishadi. Xodim sotishni xohlaydi, lekin mahsulot yo'q. Ertalab bog'lik keladi, kech ketadi, harakat qiladi, qo'lidan kelgancha, ya'ni ishtiyoq bilan ishlaydi, lekin natijasi siz kutgan natija emas. Ish samaradorligi 50% ga oshgan, oyliklar xarajati faqatgina 11% ga oshgan. Men Qozi Montureyevni kursiga kelib, o'zimizning kompaniyamizni tizimlashtirish bo'yicha aniq instrument va ko'nikmalarni oldim o'zimga. Richard Bransonni innovativ yondashuviga qaramasdan bu katta global kompaniyalar bilan raqobatda yutib chiqa olmagan. Nimaga desangiz, ba'zi fikrlarga ko'ra shu darajagacha yetganki, Coca-Cola va Pepsi o'zini ishlab turgan mijozlariga shunaqa ultimatum qo'ygan. Ya'ni agar degan siz Virgin Cola'ni polkingizga qo'yadigan bo'lsangiz, biz sizga mahsulot bermaymiz degan. Ya'ni bilamizki, Coca-Cola va Pepsi bu jahon brendlari bo'lgani uchun mijozlar asosan bular bilan ishlashni xush ko'rgan, lekin Virgin Cola bu yangi kompaniya bo'lganligi uchun, ya'ni bu ultimatumga ular rozi bo'lgan va Virgin Cola bilan
odamlar ishni to'xtatishni boshlagan. Shunday qilib, bular bozordan chiqib ketishga majbur bo'lgan. Ya'ni bundan oladigan insightimiz shundan iboratki, Richard Branson ham aytadiki, ba'zi deydi, biz qilgan ishlarimiz, g'oyalarimiz, bizneslarimiz muvaffaqiyatsizlikka uchragan, lekin biz undan to'g'ri xulosa chiqarib va doim yangi bizneslarimizda shu xatoni qaytarmaslikka harakat qilganmiz deydi. Richard Bransonning biznes qilishlarini beradigan tavsiyalaridan biri bu nimaiki bozorga yangi mahsulot yoki xizmat turini tavsiya qilganingizda birinchi bo'lib o'zingiz shu narsani tatib ko'ring, o'zingizda sinab ko'ring deydi. Bunga misol qilib aytadiki, Richard Bransonning kosmik kemasini birinchi bor parvozga chiqarganda, uchirganda uni o'zi sayohat qilgan. Va sayohatdan kelganimdan keyin aytadiki, men deydi 35 ta yangi g'oya bilan keldim deydi. Ya'ni kosmik kemamiz yanada rivojlantirish va yanada mijozlarimizga jozibador qilish uchun yangi g'oyalar bilan keldim deydi. Oddiy g'oyalar, misol uchun men uchganimda deydi, bilasiz, kosmosga chiqqandan keyin yer tortish kuchi yo'qoladi va biz deydi, ya'ni kemaning ichida uchib yurishni boshladik deydi. Bir nechta o'zini hamkasblari bilan chiqqan uchganimizdan keyin deydi, endi o'rindiqqa o'tirishda biz o'zimizni o'rindiqlarimizni topishga qiynaldik. Nimaga? Chunki hammasi bir-biriga o'xshash deydi. Shunda deydi, men tavsiya berdim. Demak deydi, o'rindiqlarning rangini o'zgartirib qo'yishimiz kerak. O'shanda uchayotganimizda, ya'ni o'rindiqqa o'tirmoqchi bo'lganimizda nima qilamiz? Hamma o'zini o'rindiq rangiga ko'rib topishi mumkin. Ikkinchidan deydi, kamarlarni taqish juda noqulay ekan deydi. O'sha narsani juda oson taqish yo'lini tavsiya qildim deydi. Uchinchidan deydi, suv qo'yish kerak ekan deydi. To'rtinchidan deydi, u tepada misol uchun chiqqanda kemaning ichida uchib yurganingizda deydi, ushlaydigan hech qanaqa ruchkalar yo'q ekan deydi. Shuning uchun kemaning ichiga rezinovi ruchkalarni qo'yishni tavsiya qildim deydi. Ya'ni bu kichkina-kichkina o'zgarishlar, lekin keyingi bizdan keyin uchadigan mijozlarimiz uchun bu yanada yaxshi tajriba, yaxshi taassurot bo'lishi uchun men o'zimni tavsiyalarim berdim deydi. Ya'ni oladigan insightimiz shundan iboratki, biror bir narsani bozorga taklif qilyapsizmi, shu narsani o'zingiz birinchi tatib ko'ring, o'zingizda sinab ko'ring va siz bilasizki, ya'ni mijozni ko'z bilan qaraganda nimalar o'zgarish kerak, qanaqa yengilliklar qilinish kerak. Richard Bransonning yana beradigan tavsiyalaridan biri, ko'p kompaniyalar deydi, birinchi o'ringa mijozni qo'yadi deydi. Men deydi, mijozni birinchi o'ringa qo'ymayman, birinchi o'ringa xodimlarni qo'yaman deydi. Agar deydi, xodimlaringiz muvaffaqiyatli bo'lsa, xodimlaringiz xursand bo'lsa, o'zini ishidan zavq olib ishlasa, bu xodimlaringiz sizni mijozlaringizni baxtli qilishga yordam beradi deydi. Agar siz deydi, hamma e'tiborni mijozga qaratsangiz va sizni xodimlaringiz baxtiyor bo'lmasa, o'zini ishidan zavq olmasa, ishidan xursand bo'lmasa, bular deydi, hech qachon sizni mijozlaringizni baxtiyor qila olmaydi. Shuning uchun oladigan insightimiz shu, ya'ni mijozlarga ham e'tibor berish va parallelda o'zingizning xodimlaringizni ham, ya'ni ishidan zavqlanishiga, motivatsiyasini oshib ishlashiga yordam berishingiz. Richard Bransonning yana beradigan tavsiyalaridan biri, siz deydi, muvaffaqiyatli tadbirkorga aylanganingizdan keyin albatta deydi, o'zingizni ta'sir doirangizda jamiyatga va insonlarga yordam berishni unutmang deydi. Bilamizki, muvaffaqiyatli Amerika deylik, Yevropadagi tadbirkorlarning ko'pida o'zini xayriya fondlari bor, jamg'armalari bor va ular jamiyatga biz pul topdik deydi, endi bu jamiyatga biz qaytarishimiz kerak degan tushunchasi bor. Va bu deydi, muvaffaqiyatni kaliti deydi. Lekin biz insight oladigan bo'lsak, bu qadriyat nuqtai nazaridan biz bilamizki, islomda ham aytilgan, siz agar misol uchun xayriya qilsangiz, odamlarga yordam bersangiz, bu sizni barakangizni oshirishiga bir omil bo'ladi. Shuning uchun bundan oladigan yaxshi insightimiz, ma'lum bir darajaga chiqdingizmi, o'zingiz tizimli ravishda topayotgan daromadingizdan, sof foydadan bir qismini, ya'ni kam ta'minlangan, ya'ni muhtoj, yordamga muhtoj bo'lgan insonlar bilan bo'lishingiz va bu sizni yanada muvaffaqiyatli bo'lishingizga demak yordam bo'ladi. Shu o'rinda mana O'zbekistonda biz yaqinda SAG-gilamlarga tashrif buyurdik, u videosini ham ko'rishingiz mumkin. O'sha yerda SAG kompaniyasi alohida Bianur xayriya, ya'ni klinikasini ochilgan. U yerda DCP kasalligi uchragan, ya'ni yoshlarni, bolalarni davolashi bepul yo'lga qo'yilgan ekan. Bu ham shunaqa bir xayriya loyihalardan biri, shunga o'xshagan loyihalarni siz ham o'zingizning kompaniyangizda amalga oshirib, albatta bu jamiyatga siz topgan misol uchun daromadni, foydani bir qismini jamiyatga qaytarishi bir yaxshi usul hisoblanadi. Richard Bransonning beradigan tavsiyalaridan biri ish va hayot balansini ushlash. Aytadiki, siz deydi, oldingizga qo'ygan maqsadga erishgandan keyingina baxtiyor o'zingizni his qilishingiz bu to'g'ri emas deydi. Nimada baxtiyor his qilishingiz kerak o'zingizni? Siz o'sha yo'ldan yurayotganda zavqlanishingiz kerak deydi. O'sha oldingizga qo'yayotgan maqsadga erishishda yuradigan yo'lni o'zida zavqlanishingiz kerak deydi. Ana o'sha sizni baxtiyor qiladi deydi. Chunki ba'zi odamlar bor deydi, misol uchun maqsadga erishadi, maqsadga erishgandan keyin, ya'ni o'sha kutgan zavqni, kutgan baxtni olmaydi. Shuning uchun nima qilish kerak ekan, o'sha yo'limizdan zavq olishimiz kerakli vaqtimizni oilaga, farzandlarga, umuman o'zingizning sog'lig'ingizga,
man hayotda zavqlanib yashashingizga ajratishingiz muhim deydi. Ushbu insightlarni biz Richard Bransonning o'zini biznesda, hayotida tajribasidan kelib chiqqan holatda bergan tavsiyalarini olib sizlar bilan ulashdik. Men o'ylaymanki, bu narsalarni albatta bu kim berishdan qat'iy nazar, o'zingiz filtr qilib, o'zingizga kerakli joyini olib, hayotda va biznesingizda muvaffaqiyatga erishishda ishlatishingiz mumkin. Agar sizda yana qo'shimcha fikrlar bo'lsa yoki qaysi muvaffaqiyatli tadbirkorni insightlarini siz bilan ulashishimizni xohlasangiz, marhamat, kommentariyalarda yozib qoldirishingiz mumkin. Va bu insonning hayotini o'rgangan holatda va bu insonni beradigan tavsiyalarini olib, insightlarini olib, siz bilan bo'lishishga harakat qilamiz.